Assalomu alaykum do'stlar. Kechada juda qiziqarli savol keldi. Shu sohani o'rganyapman. Boshqalarga shu sohani o'rgatish uchun mutaxassis bo'lishim shartmi degan savol keldi. Bu mavzu bo'yicha oldin video qilgandim, lekin adashmasam o'chib ketgan yoki arxivga tiqqanman. Shuning uchun yangi video olishga qaror qildim. Xo'p, savol shundan iboratki, o'zida bor bilimni boshqaga o'rgatish uchun mutaxassis bo'lishingiz shartmi? Bu savolga javob berishdan oldin birinchi bitta misol keltirib o'tmoqchiman. Catch Me If You Can degan kino bor, ya'ni qo'lingdan kelsa tutib ol degan kino bor. Bu kinoda Leonardo DiCaprio Frank Abagnale rolida o'ynagan, maktabni tashlagan bola bo'ladi, qalbaki hujjatlar qilishga usta bo'ladi. Bu bola 18-20 yoshida qalbaki hujjatlarni qilib, samolyot piloti bo'lib ishlaydi, bolnitsada pediatr bo'lib ishlaydi, advokat bo'lib ishlaydi va universitetda sotsiologiyadan 6 oy, ya'ni bitta semestr dars beradi qalbaki hujjat orqali. Oxir oqibat bu insonni tutishadi, Frank Abagnale tutishadi va militsiyalar savol berishadi. Sen o'zing sotsiologiyadan hech narsani bilmasang, qanaqa qilib turib shuncha bitta semestr ularga dars berding deyishadi. Shunda Frank Abagnale javob beradi. Boshqalarga o'rgatishim uchun men shunchaki ulardan bitta mavzu oldinda bo'lishim kerak bo'ldi xolos deydi. Ya'ni gap shunda do'stlar, siz o'zingiz sohangiz bo'yicha kimgadir bilim berish uchun bu soha bo'yicha dunyodagi eng kuchli ekspert bo'lishingiz shart emas. Shunchaki o'zingiz yordam bermoqchi bo'lgan insonlardan bir qadam oldinda, ya'ni bitta mavzu oldinda bo'lsangiz yetadi. Hamisha va albatta sizdan kuchli insonlar chiqadi. Bu naborot yaxshi. Siz bu insonlardan o'rganishingiz mumkin. Lekin bu narsani borligi sizdan bir ikki qadam orqada bo'lgan insonlarga yordam berishingizdan to'xtatmaslik kerak. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.